ajdahalar hali ham bor desak ishonasizmi? Ushbu suratda ko'rayotgan kichik kaltakisak kitoblarda ta'rif berilgan fantastik filmlarda aks ettirilgan ajdahalarga juda o'xshaydi. Lotin tilida Cordillade, ya'ni kamardumli kaltakisak. Afrikaning toshloq joylari, Madagaskar, Sahara sahrosining janubida yashaydi. Dunyoda ularning 40 dan ortiq turi mavjud bo'lib, ko'rinishi, ko'zlari, tanasining qavat-qavat qat terisi aynan ajdahoni eslatadi. Juda ajoyib, shunday emasmi?